sekundiga 355, 335 metr tezlikda harakatlanadi. Uning harakati xuddi suvga tushgan toshdan hosil bo'lgan to'lqinlarga o'xshaydi. U nima? Savolni qaytaraman. U havoda sekundiga 335 metr tezlikda harakatlanadi. Uning harakati xuddi suvga tushgan toshdan hosil bo'lgan to'lqinlarga o'xshaydi. U nima? O'quvchilar bir jismga yoki anoga bog'lamaymiz, bir narsaga. Mantiqiy savol bo'lgani uchun qandaydir nimaga bog'laymiz. Qandaydir jismga o'xshatmaymiz. Tushundingizmi? Jismga yoki narsaga o'xshatmaymiz demoqchiman. Zakovat o'yinlarida ham juda ko'p savol yo'q. Bu mantiqiy jismga aloqasi yo'q deyapti. Qaytarvoring savolni. U havoda sekundiga 335 metr tezlikda harakatlanadi. Uning harakati xuddi suvga tushgan toshdan hosil bo'lgan to'lqinlarga o'xshaydi. U nima? To'lqin kabi. Demak, 15-chi maktabimizda javoblarni berishdi. Hozir, hozir. 11. Ver javobni berib. 9-chi maktab shamol debdi, 11-chi maktabimiz tovush, 15-chi maktab ham tovush debdi. Demak, bizda to'g'ri javob chindan ham tovush degan javob.